أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر، barchangizga Allohning rahmati va afiyati bo'lsin. Ulamolarning aytishlaricha duoning qabul bo'lishi uchun eng yaxshi vosita bu salovatdir. Quyida keltirganimiz salovat virdi o'ta qashshoqlikdan shikoyat qilgan, ishlari to'xtab qolgan, rizqi tang bo'lib qolgan yoki og'ir bir mushkulot qarshisida turgan kishilar uchun ajoyib tuhfa hisoblanadi. Bu virtdan so'ng yuziga berkilgan rizq eshiklari ochiladi. Kutmagan tomondan rizq eshiklari ochilib, odamlardan behojat bo'ladi. Inshaalloh taala. Ushbu virt o'qilgan manzilga Allohning barakoti va yaxshiliklari yog'iladi. Virt tartibi: bomdod namozidan so'ng qiblaga qarab o'tirgan holda quyida keltirilgan barakotli salovatni 7 marta yoki 70 marotaba o'qiydi. Allohumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan ta'atina minallohi bi rizqin va farajin va tadfa'u bihal bala'a wal ghala'a wal hamma wal haraj va tukhrijuna biha minadh dayqi wal maqti alladhi tawruhu haraj bi haqqi man salla bil anbiya'i thumma araj صلاة ما صلاها مهموم إلا أتاه الفرج وعلى آله وصحبه وسلم. سوان بو دعانا بر مرتبة وقيدة. اللهم إني استفتحت يومي بالصلاة على سيدنا محمد وافتح لي أبواب الخير بالصلاة على سيدنا محمد واكتب لي خير هذا اليوم بحق الصلاة على سيدنا محمد واصرف عني كل شر بسر صلاة على سيدنا محمد واغفر لي وارحمني وعافني واعف عني بجاه صلاة على سيدنا محمد وبارك اللهم لمن صلى على سيدنا محمد واغفر لمن جاءك بالصلاة على سيدنا محمد وصلى اللهم وسلم على حبيبك وحبيبنا محمد خير خلقك وأشرفهم وأبرهم وأعتفهم أرأفهم وأرحمهم بالمؤمنين وعلى آله الطاهرين وصحابته الغر الميامين آمين آمين آمين. مرحمة دعانين كرنشاس باستاكي برنش سلكده اشبه احسان شفا عسل مرحمة بارچه تور سحرگه كوز حسد عزيادلرگه عجايب شفالي خصوصيتگه ايگدر. Uning tarkibida toza toxulkar asali, qistul hindi, eng sifatli kundur moyi, sidr moyi, qimmatbaho va noyob zafaron moyi mavjud bo'lib, bularning barchasi naqliy dalillarga ko'ra sehr va jin ta'siri bemorliklarga shifodir. Bundan tashqari meditsinada juda ko'p kasalliklarga shifoligi, hatto saraton rivojini to'xtatishi alohida ta'kidlanadi. Ular bir joyga jamlanib sehr ochuvchi ruqya va muborak qasida burda bemorliklar ketishi niyatiyla o'qildi. 21 kun iste'mol qilgan kishida yedirilgan sehr bo'lsa ichidan yoki og'zidan tushib shifo topadi.